Men Qobulov Yunus Qobulovich 10-Uchturgon saylov okrugidan saylangan deputat, tuman kengashi deputatiman. Menga 2024-yil noyabr oyida Cholboboy Bahodir Qo'riq qishlog'ida yashovchi Cholboboy Bahodir aka murojaat qilib, hovlisida qo'shimcha daromad olish maqsadida quyosh panellari o'rnatish maqsadi borligini aytuvdilar. O'g'illari Olmatov Sardor uchrashib, mahallaga uchrashib, yordam qilib 60 millionlik shartsiz kredit chiqarib, unga o'zlarining qo'shimcha mablag'laridan qo'shib 50 kilovatlik hovlilarida 50 kilovatlik quyosh paneli o'rnatilib, boshida boshlavdilar. 24 ta panel bilan boshlavdilar. 24 ta panel bilan boshlavdilar. Hozir mana nechta bo'ldi? 80 ta bo'ldi. 80 ta quyosh paneli bo'ldi. Hozir 50 kilovatli to'liq chiqdingiz-da? To'liq quyosh paneli o'zi. Shu masalani bir o'ylab ko'rdik-da. Qarasak bu yaxshi narsa ekan. Men YouTube'dan ham televizordan ham ko'rdim. Bu haqiqatan yaxshi narsa-da. O'ylab aytdim, davay shuni Sardorga aytdim, o'g'lim shuni organizatsiya qilaylik dedim. Yo'lga qo'yaylik dedik. Kalamizga Murod To'g'ay bor, asosiy hisobimiz oldiga bor. Masalalarni hokimiyatga bordik, masala vaqt hokimboy yordam qildilar. Mencha ko'rdilar. Yaxshi, shu kamroq 24 ta panel qo'ydik. Keyin ko'paytirib, yana qo'shimcha daromad qilib, kredit qilib, yordam qilib, rahmat hammalaringizga. Va hozir endi 50 kilovat put bo'ldi. Hozir 50 kilovat to'liq panel bo'ldi. Inverteringiz ham 50 kilovat. Ha, 50 kilovatlik shu ham mo'ljallandik-da boshida. Daha shu qilsak, kichkina bir qo'shib bo'lmaydi-ku. Endi hozir shu 80 ta qo'ydik. Har kuni mana hozir ham qo'shsalaringiz bo'ladi. 300, 220, 330 kilovat har kuni ishlayapti. Bu sof daromadingiz-a? O'sha kilovat hisoblar sizga. Hozir soliq o'z ilovasi orqali siz 330 ming, 320 ming so'm daromad qilyapsiz. Kunlik daromad. Shunday. Ishlab turibdi. Shunda bir oyligingiz 9-10 millionga boryapti. 10 milliondan oshadi. Ehtimol kun uzayib, kun istagandan keyin bo'yadi bu narsa yana. Energiya samaradorligi oshadi. Oshadi. Hozir effekt saqlanmoqda. Havo bulut bo'lyapti. Shu narsalar hisob qilganda kamroq bo'lyapti. Bo'lmasa yaxshi. Hisob qildik, kilovatni vaqt hisoblab. Hozir yana darshi hokim o'qiganlarda bir kuni aytdim, mana bu she'rlarni yana sen bordingiz-a? Ha, bordim. Yana 50 kilovatlik yo'lga qo'ymoqchi plan qilibman dedim. Endi mana hozir ko'rib turgan nimalar borku, eski tomlar. Shu tomlarni hammasini buzib tashlab, daromad yaxshi bo'lsa, Xudo xohlasa, yaxshi mana yil oxiriga tomon shu brolli qilib tovuqchilik qilmoqchi planlashtirib turibman. Agar 1,5 ming, 2 ming, 3 mingdan boshlasam, turadi. Gaplashib qo'ydik. Mana shuni yo'lga qo'ysak, bu ham qo'shimcha daromad bo'ladi. Tuxum bo'ladi, go'sht bo'ladi. Rayonimizga magazinlar bor, cho'g'onlar bor. Shularni ta'minlash reja qilib turibman-da. Oziq xavfsizligi uchun bo'ladi. Oziq xavfsizligi uchun ham juda muhim narsa bu tashabbusingizda. Mahallaga ham har qanday holatda ham qo'llab-quvvatlaymiz.